Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, ularning manfaatlarini ishonchli himoyalash orqali to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb etish, biznes yuritish uchun qulay muhit yaratish yuzasidan amaliy harakatlar olib borilmoqda. Prokuror va tadbirkorlar uchrashuvi ham shular jumlasidan bo'lib, unda kichik biznes subyektlari oldida turgan masalalar, yechimini kutayotgan muammolar hal qilinmoqda. Toshkent shahar prokurorining tadbirkorlar bilan navbatdagi uchrashuvi har jihatdan yuqori ishchanlik ruhida samarali o'tdi. Prokuratura, adliya organlari, savdo-sanoat palatasi, soliq boshqarmasi, moliya muassasalari mas'ul xodimlari ishtirok etgan uchrashuvda hamkorlikda biznes sohasi vakillari tadbirkorlar oldida turgan ko'plab dolzarb muammolarga yechim topildi. Bugun Toshkent shahar prokurori tadbirkorlar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Mana shu uchrashuvda bugun bizning asosiy muammodan biri bu litsenziya edi. Biz litsenziya ololmayotgandik. Toshkent shahar prokurori tegishli tashkilotlar orqali shu litsenziya masalasini hal qilib beradigan bo'ldilar. Biz bundan xursandmiz. Bunaqa uchrashuvlar ko'p bo'lishini xohlaymiz. 2-3 oydan beri kredit olish masalasida ancha qiynalib yurgan edik. Prokuraturaning tashabbusi bilan ishimiz bitadigan bo'ldi. Sanoat qurilishi va Toshkent shahar filiali bizga shu kredit ajratish bo'yicha amaliy yordam beradigan bo'ldilar. Tadbirkorlik subyektlari bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqotga kirishish, ularning muammolarini o'rganib tizimli tahlil qilish, aniqlangan muammolarni tezkorlik bilan bartaraf etish, har tomonlama ko'maklashish bo'yicha maxsus ishchi guruhi tuzildi. Barcha tumanlarda o'rganishlar o'tkazilib, tadbirkorlar bilan uchrashuvlar tashkil qilindi. Ularda 600 nafardan ortiq tadbirkor qabul qilinib, muammolari hal etildi. 1750 nafar ayollarga 64.9 milliard so'm, 2184 nafar yoshlarga 92.5 milliard so'm ajratilishida amaliy ko'mak berildi. 1022 nafar ishsiz ayollar, 1122 nafar yoshlar bandligi ta'minlandi. 2021 yil boshidan shahar prokurorining farmoyishiga asosan 40 marta tadbirkorlar bilan uchrashuv o'tkazilgan bo'lib, bugungi uchrashuvda tadbirkorlarning muammolarini o'rganish bo'yicha barcha Toshkent shahrida faoliyat yurituvchi korxona tashkilotlari rahbarlari ishtirokida tadbirkorlarning muammolari o'rganilib, ularning masalalarini joyida hal qilish choralari ko'rildi. Yozib qoldirgan murojaatlari bo'yicha tekshirishlar olib borildi. Natijasi bo'yicha ularga ma'lum qilinadi. Asosiy qilinayotgan murojaatlar kredit olish sohasi bo'yicha tadbirkorlar murojaatlari kelib tushmoqda. Kommunal sohalar bo'yicha tadbirkorlar murojaat qilmoqda. Bojxona va boshqa yo'nalishlar bo'yicha bir qancha tadbirkorlardan murojaatlar kelib tushdi. Ko'rilgan choralar natijasida 308 nafar tadbirkorning buzilgan huquqi tiklandi. Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan ushbu yo'nalishdagi ishlar tizimli davom ettirilmoqda.